Salom dostlar, kechagina Godzilla va Kong yangi imperiya filmining yangi treyleri taqdim etildi. Treyler juda ajoyib va menga ko'plab boshqa filmlarni eslatib yubordi. Godzilla va Kong yangi imperiya filmi shu yilning 29-mart sanasida premyera qilinadi. Bu treylerni ko'rib men uyquga ketganimcha o'zimda bo'lmadim to'g'risi. Xullas do'stlar, men tahlilni boshladim. Siz esa like bosishni va kanalga obuna bo'lishni unutmang. Avvaliga biz ko'priklarni sindirayotgan pushtirang Godzillani ko'rdik. Bu Rio-de Janeiro shahridagi ko'priklar bo'lsa kerak, chunki filmning so'nggi jangi shu shaharda bo'lib o'tadi. Keyin esa avvalgi filmdagi Jia ismli qizcha qandaydir qo'rqinchli tushlar ko'rishni boshladi. Jia qandaydir katta xavf borligini sezyapti. Bu shunchaki sezgi emas. Uning ko'zlariga yaxshilab qarasak, Titan Motorani payqashimiz mumkin. Ha, Motor Trek uning qanday tirik qolgani haqida men alohida videoda aytib o'tgandim. O'shanda kommentariyada ko'pchilik yangi Imperiya filmida Motorani qatnashishini xohlashgandi. Mana qatnashyapti. Yana qaysi Titanlar qatnashishini xohlaysiz? Komentariyaga yozib qoldiring. Javob beraman, siz xohlagan Titanlar filmda qatnashadi. Filmning boshida Motora pillaga o'ralgan holatda bo'ladi. Trailerda uning pillasi ham ko'rsatildi. Demak, Motora Trek va Jia Godzillaga signal jo'natyapti. Bu sahnada elektron soat yozuvi o'zgarganida men Shazam filmini esladim. Bu filmda ham xuddi shunaqa sahna bor edi. Keyin avvalgi qismdagi odamlar bu signalning manbayini topish uchun yer osti olamiga borishadi. Tilingni yutib yubormaslikka harakat qil. Nima deding? Negaligini bilmadim-u, lekin mana shu g'alati ovoz treylerda 3 marta eshitildi. It's not just a signal. Bilmadim buning qandaydir ma'nosi bormi yo'qmi. Endi esa filmning yozlari haqida gaplashsak, avvalo bu qurol chandiq. Aytgandek, avvalgi treyler tahlilini ko'rgan bo'lsangiz, men bu maxluqni maymun deb atagan edim. Lekin siz nima xulisingiz maymun oymi? Kechirasiz u, men primatman. Kim maymunga ishonib pichoq berdi? Yo'q, men primatman. Buni Chester yaxshi biladi. 8-chi o'rinda qurol Scar, bu qizil maymun. Men primatman. Xullas, gorilla, shimpanze va orangutanlar maymun deb atalmas ekan, ular primatlar deyiladi. Endi menimcha zoologiya o'qituvchi mendan xursand bo'ladi. Hayvonlar haqida ko'proq narsa bilish yaxshi. Bu treylerda chandiqning bo'yi aniq ko'rsatilgan. U o'zimizning Kongdan biroz baland, lekin Godzilladan pastroq. Maxluqlarning o'lchamlari haqidagi videoda ham buni aytgandim. Chandiq Kongdan kuchsiz bo'lishi mumkin, lekin ancha aqlli va mahoratliroq. Kong uning tishini to'kib olganida negadir temir odam Hulkning tishini sindirgani esimga tushdi. Lekin ko'p vaqtlarda treyler aldamchi bo'ladi. Balkim Kongning tishi to'kilgan bo'lishi ham mumkin. Chandiq qandaydir maxluqning umurtqa suyagini qurol qilib ishlatyapti. Uning uchida esa qandaydir kristalni ko'rish mumkin. Mishmishlarga ko'ra, bu kristal yordamida chandiq yanada katta maxluqni boshqara oladi. Bu sahnada Kong o'sha maxluqni ko'rib qoladi. Bu maxluq balki yanchiq quyon bo'lishi ham mumkin. Hazil, albatta bu Titan Shimo. Treylerda uni uzoqdan ko'rish mumkin. Menimcha bu sahnalarda uning bo'yi Godzilladan 2 marta kattaroq. Shimo yer yuzidagi eng katta va qadimgi Titan. Uning juda kuchli muzli nafasi bor. Ko'pchilik Gidorani ham aynan Shimo muzlatib qo'ygan degan taxminni aytishganida men ishonmagandim. Lekin endi ishondim, chunki uning kuchi Godzillani muzlatib qo'yishga ham yetar ekan. Aytgandek, bizga Godzillaning yangicha holati ko'rsatildi. U yadro holatiga o'xshash, lekin moviy rangda. Bu holatga qanday nom beramiz? Nana yadro Godzillami yoki to'g'ri yadro Godzillami? Kommentariyaga yozing. Afsuski, hatto shu holatida ham Shimo uni muzlata olibdi. Avvalgi treylerda Jia qandaydir kristal piramidaga chiqayotgani ko'rsatilgandi. Menimcha, u Motoraning oldiga chiqyapti. Aynan Motora Godzillaga yangi kuch berishi mumkin. Keyin u muzni yorib chiqadi, uning tanasidagi nishlari ko'payadi va
universal simon shakliga kiradi. Bu holatda uning nishlari shimonikiga o'xshab ketadi. Bundan tashqari uning dumida ham shimodagi kabi nishlar paydo bo'ladi. Lekin nega u aynan pushti rangga kirdi? Bu haqida uzoq o'yladim. Bilasizki, tabiatda bir-biriga teskari bo'lgan kontrast ranglar bor. Masalan, oq va qora, qizil va yashil. Agar titan shimoning ranglari shunday teskari ranglar bilan almashtirilsa, u Godzillaga o'xshab qolar ekan. Bu nimanidir anglatadimi? Bilmadim. Lekin shuni aniq bilamanki, filmda jang sahnalari juda ko'p bo'ladi. Yangi Imperiya filmi shubhasiz bu yilning eng katta yulduzlari qatnashgan eng katta filmi bo'ladi. Bu sahnada Godzilla termoyadro holatiga o'xshagan holatda, lekin moviy rangda, qurol chandig'i esa unga zarba beryapti. Bu esa Kongga o'xshayapti. Bu yerda esa Godzilla va Shimo nima qilyapti, buni bilmadim. Bu yerda esa Shimo yer yuziga chiqyapti. Uni esa Kong kutib turibdi. Do'stlar, tahlilimiz sizga yoqqan bo'lsa, like-laringizni ayamang. Eng asosiysi, kanalimizga a'zo bo'lishni unutmang. Keyingi videolarda ko'rishguncha.